Bir yigit masjiddan chiqib kelyapti, ko'ziga Azroil ko'rindi. Azroil, menga qarayapsiz a? Ha, sizga qarayapman. Umringiz qisqa qolibdi, 4 kundan keyin huzuringizga kelaman, ogoh bo'ling dedi-yu, Azroil ko'zdan g'oyib bo'ldi. Haligi yigit uyga borib ibodatini kamini qilaman, 4 kundan keyin dunyodan o'tar ekanman degan xavotir tushib, ibodat qilib turganda bittagina singlimning holi nima bo'ladi? Singlimdan xabar olmasdan ketaman deb ibodatini to'xtatib, singlisini ko'rgani ketdi. Juda uzoqda turar ekan. Borib singlisidan bilan ko'rishib, u bilan xayrlashib, yana qarangki uyga qaytib kelib, 4 kun muddati o'tib bo'lib, bugun Azroil kiradilar deb xavotirda ibodat qilyapti. Yo'q Azroil, 5-kuni yo'q, 6-kuni yo'q, 7-, 11-kuni masjiddan chiqib kelyapti. Endi Azroil kulib turibdilar. Azroil alayhissalom, mana qancha xavotirga qo'yuvdingiz, 4 kunda kelaman dedingiz, bugun 11-kun deganda 4 kun rizqingiz qoldi desam, nima amal qilding deganda, amal qila olmadim. Bitta singlim bor edi, singlimdan xabar olgani bor edim deganda, o'sha singlingdan xabar olganing uchun, singlingga oqibat qilganing uchun Alloh ham senga oqibat qilib 40 yil umr berdi, 40 yil rizq berdi, yana 40 yil yashaysan degan xabarni aytib ketgan ekan azizlarim. Tog'ni kechib o'tsa bo'lar singil uchun. Tog'ni kechib o'tsa bo'lar singil uchun. Jonni kechib o'tsa bo'lar singil uchun. Ota uyda ulg'ayish bor, qolish yo'qdir. Opalarni yo'qlab turing ko'ngil uchun, singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Yumshoq ko'ngil ta'ni nima bilmaydigan, boshingizga kulfat kelsa kulmaydigan, bu dunyodan o'tar bo'lsangiz yig'laydigan opalarni yo'qlab turing ko'ngil uchun, singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun degan ekan.